Yoshlar agentligi, Yoshlar tadbirkor rivojlantirish jamg'armasi bilan hamkorlikda. Barakalla. Hech qanday tashxis yo'q, marham. Qilganiga 3 yildan oshdi. Qamrovni ko'paytiring. Volontyor klub bo'yicha. Boshidan tushuntiring, biznes qanday ochdingiz buni? Kengaytirib, boshqa klublarda ham ochib, biznes qilib, kattaroq. Nasib qilsa 300 millionni olib, nasib qilsa o'sha yerdan kengaytirib, bolalar sonini ko'paytirmoqchimiz. Judayam yoqdi. Oyoq qo'lim. O'zbekiston. Imkoniyatlar yaratib berilyapti. Yangi O'zbekistonni quruvchi yoshlar uchun, sizlar uchun. Salohiyatli yoshlar ko'paysin. O'zbekistonni himoya qiladigan yoshlar kim? O, zo'r, zo'r, zo'r. Olimpiadada oltin medalni qo'lga kiritgan. Baxt maktabida kimyo fani